لامرد برام نگار گبرو چرمده یعنی که اصلا ملن انورنه نیچه پلیش بار یخشه اسمان که جگیدن انجا چشبده وزی این اسمان بار گوشید یولده اولو قالدیم دی بویل اودم خفا بومگین این دورتم برسن که اشکه باردم یعنی آدم من چک گرشین سره ایلاجی بولمده اون استو که برین چکن من بارمه جده همشه رکن خانه آگه خورخمه یوگم من شهرده نمه گپلر دینشلیک گپره بیر ایال یخمه گوزین ایلتراب تربت که یشرو نمه خلاسن قزم بزن سندن یشره دیگن سرم بارمه دورتاق مقدم ishga joylashibdi. Shu yerga Bo'stondagi poliklinikaga hamshira bo'lib ketdi. Shuning uchun og'zi quloqda ekanda. Bu yog'i ham besh bo'pti. Qiziq. Bir xil odamlarning ishi o'zidan o'zi yurishib ketaveradi. Meni kichi درست بزی کلی نوز دوالر کنده اینده ها ایدتی مونگه خالی کلی ده تنشتر پایامن بگننن باشلاف هر کنی کپ درده مونگه خرم ماشتو واقعی بیره اما نگه افتو این بروش درستن یخشلی پشیره من یسینده اما او مکتبتن پخته ایچ خرمزده آشپازده کلردم سین یوتیوب دمینده قلده Muqaddam xon, qiynalmay topib keldingizmi? Bo'ltangizni to'g'risini eshitib kelaverdim. Voy bu, terlab ketibsiz-u? O'zini yorishga usta ekansiz. Kechirasiz. Men hozir kiyinib olay, hozir. Almardonga ovqat qilib bermoqchi edim. Hali oshpazini ham bilaman deng? Oz-moz. Qani, kiramizmi? Mayli. Yürü kalın. Ne? Ulan kaptı ki o. Uyuk atası mı? Bilmesem. Mayli bulmasam, biz o takımı yok yok olaylık. Yerde yer talep gelemem, ha? Mayli, uzunuz burası. Bronxit ekanmi? Bolaligidan shunaqa. Sal shamolab deguncha o'pkasi qisadi. O'zi ham g'alatida. Tunov kuni Toshkent dengiziga chiqqandik. 3-4 ta notanishlar bor ekan. Shularni oldida suvga kalla tashlab o'tiribdi. Axir o'sha kuni yomg'ir yoqqandi. Oktyabrda ham cho'miladimi odam? Kasalxona desangizchi, cho'chib tushadi. O'chardi, o'char. Siz bilmaysiz. Uni shunday yoqimli ovozi borki, ashula aytganda qoyil qolmagan odam ham yo'q. Eshitdim, Anvar aka. Doktor aytdilar. Navro'z bayramida qo'shig'ini eshitgan ekanlar. Ketaveraymi? Mayli, kuzatib qo'yaman. Yuring. Muncha shoshilasiz, Anvar aka. Bu yerda cho'milsa bo'ladimi? Sovuq ku hozir. Sovumas paytda-chi? Bo'ladi. Bu yerda ko'p cho'milganman. Bolaligim mana shu yerlarda o'tgan. Alimardon bilan birga o'sganmisizlar? Ikkovimiz mana shu yerlarda sigir boqardik. Mana shu tol baglaridan, tol shoxlaridan hushtak yasardik. Alimardon o'shanda ham shaytonadi.
Anhorni nariga betida Sobir Cho'roqni qo'yib polisi bo'lardi. Bir kuni kechasi ikkalamiz qo'y o'g'irlikka bordik. Men Sobir Cho'roqni chayrasining yoniga borib turib poylab turadigan bo'ldim. Agarda u uyg'onib qoladigan bo'lsa, qushday chalishim kerak edi. Ali Mardon ham qo'yni olib chiqib bo'lgandan keyin qushday chalib meni chaqirmoqchi edi. Hali o'tiribman. Ali Mardon qushdagidan darak yo'q. Bir vaqt birov yelkamdan ushlab, tarsaklab bir tushirsa bo'ladimi? Sobir Cho'roqni uyg'onganini bilmay qolibman. Yugurgancha uyga kelsam, Ali Mardon supada xurrayni urib yotibdi. Qovunga to'yib olib jo'nab olgan ekan. Siz o'shanda ham bo'shashgan ekansiz-da. Bilmasam. Dadam o'lganlaridan keyin shahar hovliga ko'chib ketdik. Lekin men 10-sinfni bitirguncha baribir bo'stonda qoldim. Maktab yoshida odam boshqacha bo'ladi-ku. Shoir bo'lishni orzu qilardim. Lekin bo'la olmadingiz. Bo'la olmadim. Ha, mayli. Hech qisi yo'q. Jurnalist bo'ldingiz-ku. Ali Mardon boshqachada. Ko'rarsiz, undan ajoyib artist chiqadi. Konservatoriyani ham yaxshi bitirdi. Kech bo'lib qoldi. Ketamizmi? Ketaveramiz. O'tkinchi yuragim chiqib ketaydi deya. Oti nima? Qonqus. Qonqus? Eski nomda. Nega unaqa? Har xil gaplar bor. Aytishlaricha bir vaqtlar bu yerdan katta daryo o'tgan deyishadi. Daryo bo'yida shahar bo'lgan ekan. Bir kuni shaharga dushman hujum qilib qotdi. Shahar odamlari daryoning ko'prigini buzib tashlashibdi. Daryoni kechib joyini faqatgina ikkita yigit bilar ekan. Ikkala do'st ham bir qizni yaxshi ko'rishar ekan. Dushman hujum qilmasdan sal oldin qiz ulardan biriga, ya'ni o'zi sevganiga tekkan ekan. Ikkinchi yigit raqibidan qandoq qasos olishini bilmay yurar ekan. Dushman shaharni o'rab olishi bilan o'sha yigit xoyinlik qilibdi. U daryodan suzib o'tib dushman sarkardasiga shart qo'yibdi. Agarda sen raqibimni o'ldirib sevgilimni menga topshirsang, yo'lni ko'rsataman debdi. Sarkarda rozi bo'libdi. Dushman kechuvdan o'tib shaharni bosib olibdi. Qizning sevgilisi jangda halok bo'libdi. Sarkarda xoyini chaqirib, uni qo'liga may tutibdi. "Men xizmatingga yarasha mukofotingni ol" debdi. Xoyin mayni ichib bo'lgandan so'ng o'zlari shartlashgan va'dani eslatibdi. "Men o'z so'zimni ustidan chiqdim. Sen ham endi va'dangni bajar. Sevgilimni olib kelishsin" debdi. Sarkarda kulibdi. "Men ham so'zimni ustidan chiqdim. Hozir sen ichgan narsa may emas, zahar. O'z do'stiga xiyonat qilgan odam menga hech qachon do'st bo'la olmaydi" debdi. "Sen qonqusib bo'lasan" debdi. Xoyin haqiqatdan ham qonqusib bo'libdi. Qizchi, qiz nima bo'pti? Sevgilisi halok bo'lgandan keyin o'zini daryoga tashlagan ekan. Voy bechora. Ketamizmi? Mayli. Birodar, gugurting bormi? Yo'q, chekmayman. Mana shuna qilib qo'ltuqlashib yurganlarni ko'rsam juda yoqtirmaymanda. Hayronman. Bir-birlarini yaxshi ko'rishini hammaga e'lon qilishlari shartmi-kun? Sizning nima ishingiz bor? Hammaning xohishi har xilda. Hazillashdim. Aytmoqchi, Anvar aka, birinchi ish kuningiz qanday o'tdi? Yomon emas, lekin yugur-yugur ko'p ekan. Televizorni ko'raverarkanmiz-u, lekin undagi tomoshalarni tayyorlash qanchalik mashaqqatli bo'lishini xayolimizga ham keltirmas ekanmiz. Kuzatib qo'yganingiz uchun rahmat. Men hozir borib Alimardonlarga keta qolaman.
Ertadan meni ishim juda ham ko'payib ketsa kerak. Muqaddamxon, sizdan iltimos. Undan yaxshiroq xabardor bo'lib turing. Hech kimi yo'q. Bo'pti. Xayr. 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 Agar ko'zingizni kattaroq ochib yurmasangiz, hamma narsangizni yo'qotib qo'yishingiz hech gap emas. Ya'ni nima hamma narsa? Umuman. Hamma narsani-da. Ya'ni? Ya'ni meni yo'q. Yo'q. Sizni yo'qotmayman. To'g'riroq, siz yo'qolmaysiz. Men sizga ishonaman. Rahmat, Anvar aka. Rahmat. Bu Alimardondan xabar olib turibsizmi o'zi? Ha. O'zingiz o'shandan beri hech bormadingizmi? Mening ishim juda ko'payib ketdi. Oyim borib turibdilar. Bu tuzumi o'zi? Tuzu shekilli. Anvar aka. Bilmadim. Shu o'rtog'ingiz sal g'alatiroqmi? Yo'q, muqaddam, yo'q. Siz hali uni bilmaysiz. Alimardon ajoyib yigit. Bo'lsa bordir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men keldim, opa. Yaxshi. Yana bugun xonadonlarga qatnaysiz. Yaxshi. Demak, Asma kampir. To'rayib. Ana u artist yigit bor-ku. Unga o'z vaqtida ukol qilib turibsizmi? Ha. Yana bugun peshindan keyin borasiz. Opa. Boshqa odam borsa bo'lmaydimi? Kim boradi? Uyalaman. Uyalaman? Kimdan? O'sha artist yigit. Qiziq. Tentak qizay. Axir texnikumda o'qiganingizda Ibn Sinoni gaplarini aytishmaganmidi? Axir bemordan seskangan tabib emas. Siz birovga ona, birovga opa, birovga singil bo'lishingiz kerak. Bo'ling. Bugun chaqiruvlar juda ko'p. Ana navbatdagi bemorni aytib yuboring. Yaxshi, opajon. Qayerda yurganding? O'zim
ishimiz ko'payib ketdi. Onang xavotir olib o'tiribdi-yu. Azrat, qizing keldi. Keldingmi qizim? Ishing ham bor bo'lsin. Kechasigacha yurib, nohat o'takam o'n bo'lini o'tiruvdim. Hay, menga qara. Yig'ladingmi? Yo'q, voy. Nima bo'ldi? Yo'q, o'zim. Boshim og'riyapti. Ranging ham bir holatda. Muqay? Muqay? Nima deysan? O'lsin, boshimni yugandim. Sochim hech turmayapti. Muqay? Bilasanmi? Jahongir meni qishloqqa olib ketaman deyapti. Ketavermaysanmi? Voy, opam turibdi-yu. Shu ham tezroq ertaga qolmadi-da. Bo'lmasa sabr qil. O'lmaysan. Muqat. Nima? Voy. Muncha dog'da qilasan? Nima bo'ldi senga? Voy. Menga qara. Kimni o'ylayapsan? Bilaman. Anvarni. Nima qildi senga? Qoch, egma, qoch. Menga qara. Jinni bo'ldingmi, nega yig'laysan? Menga qara, Muqat. Nega yig'laysan? Lobar. Men yaqinda o'laman, Lobar. Bildingmi? O'laman. Nega sovuq suvga yuvinding? Nega yuvinding? Bilmabdi. Nimani ma'nosiga tushunardi bu? Yuvinsan vaqtda. Senga o'xshab oyim qiz bo'laymi endi? Kim? Kim oyim qiz? A o'zing-ku bir marta cho'milib bir oyim qilib yotib olding axir. Hazil og'ayni hazil. Yur, choy ichamiz. Rahmat, shoshib turibman. Ertaga ertalab studiyaga borgin. Konsert bor. Sen ham chiqasan. Qo'ysang-chi hazilingni. Meni boshlariga urisharmidi? Ichingda jon deb turibsan-u, yana tarang qilasan-a? Albatta borgin. Sen ham programmaga kiritib qo'yganman. Hozir borib kompozitor bilan gaplashishim kerak. Xo'p, hayr. Galvars. Ajoyib tor ekan. Payti kelsa men ham ana shunaqasini olaman. Butun kuchingni ishga sol, Alimardon. Hozir seni hamma ko'radi. Now I'm sure.
yaxshimayap barchasi tamushmikin yo'q tursamar ketmoqdaman barchasi tamushmikin yo'q tursamar ketmoqdaman xonaga boraman degan. Muqaddam ketmagandir. Hali erta-ku. Borishing shartmi? Sog'indim. Sen bilmaysan-da. 2 haftadan beri men bilan gaplashmaydi-ham. Nima bo'layotganini o'zim ham bilmayman. Bo'pti. Boraver. Ha, aytganday. Men o'ylanyapman. Ha? Ya qo'ysang-chi hazilingni. Hazil yo'q. Voy shaytoni.
Nega menga shu paytgacha aytmading? Aytishim shartmi-da? Qachon, kimga? Muqaddamga. Aha. Qanaqa muqaddam? Qaysi muqaddam? Sen bilan men faqat bitta muqaddamni taniymiz. O'zi shunaqa narsa bilan hazillashadimi odam? Sen bilan hazillashayotganim yo'q. Bilasan, hazilni yoqtirmayman. Yolg'on aytasan. Yolg'on! Bor. Ishonmasang o'zidan so'ra. U menga tegadi. Bildingmi? Tegishga majbur. Yaramas! Iflos! Yolg'on! Yolg'on! Rostmi? Muqaddam. Yolg'onding? Yolg'ona muqaddam. Yolg'onding? Muqaddam. Menga qarang. Menga tinch qo'ying, Anvar aka. Muqaddam. Demak, rost. Menga tinch qo'ying dedim-ku. Berilib chalishini qara. O'z kasbini yaxshi bilarkan. Osmon pardasini yirtib yuboray deydi ya. Qiziq. U xuddi o'ziga o'xshagan bir yigitning yuragini savalayotganini bilarmikan? Muncha avjiga chiqmasa bu la'nat ovoz. Mening motamimni bayram qilishyaptimi bular? Nega har doim quvonch ketidan alam, baxt ketidan baxtsizlik ergashib yuradi? Kecha mendan baxtiyor odam yo'q edi. Bugun nega shundoq bo'ldi? Nega? Muhabbat, sadoqat deganlari shumi endi? Ayb kimda? Balki o'zim aybdordirman. Balki yaxshi ko'rish, tiz cho'kish, yolvorish degani emasdir. Qiziq. Kecha mendan baxtli odam yo'q edi. Bugun bu mening baxtimning taronasi. Baxt bir kelsa, qo'sha-qo'sha ulanib kelarkan. Men baxtliman. Bo'lmasa-chi?
Qiz bola muhabbatni emas. Muhabbatning o'zi qiz bolani izlab topadi. Deganlari rost ekandi. Shuncha paytdan beri Anvardan muhabbat izladim. Izladim. Topdim. Yo'q. O'zim ham bilmasdim. Alimardon akamni muhabbat o'zi meni topib keldi. Chemamda Anvar meni yaxshi ko'rardi. To'g'ri, unga qiyin bo'ladi. Hech qisi yo'q. Yigit kishi yo'lini topib ketadi. Boshqa biron qizga ko'ngil qo'yadi. Keyin meni unutadi. Dunyoning ishi shunaqa o'zi. Sen birovga zor, birov senga zor. Alimardon akamni ko'proq yaxshi ko'rsam, aybdormanmi? Chiroyli yigit. Dadil yigit. Hadimay, Mardon akam mashhur bo'lib ketsa. Kimsa falonchining suyukli xotini bo'lish yomonmi? Kishi boshiga qo'ngan baxt qushini uchirib yubormasligi kerak. Mana mening baxt qushi. Mana mening hayotim. Mardon aka? Shoshmang, sizga xat bor. Xat? Xat. O'zingiz uchun tezdan chiqdi, o'qimaganmidingiz? Bumi? Tele tomoshabinlardan-ku. Biz kolxozchilar yosh xonanda Alimardon To'rayevning qo'shiqlarini har kuni eshitishni xohlaymiz. Voy bo, Mardon aka. Juda ham mashhur bo'lib ketyapsiz-ku. Kecha studentlar yotoqxonasi yonidan o'tib ketyapsam, tunokuni televizorda aytgan ketmoqdaman qo'shig'imni eshitib qoldim. Magnitofonga yozib olish. Ha. Afsus. Oyim ko'rmadilar-da, shukrlarni. Aytgandek, Mardon aka oyimlarning suratlarini kattalashtirib kelganman. Sizni suratlaringizni ham to'plab qo'ydim. Hamma yerda sochilib yotgan ekan. Mana, Mardon aka. Qalay? Oyimlar. Oyim. Mana tog'amning surati. Tog'ammi? Bularchi? Dadamning o'rtog'i. Mana dadam o'sha o'rtoqlari bilan. Qarang, Mardon aka. Dadamga o'xshar ekansiz. Qayerdan oldingiz buni? Suratlarning orasida bor ekan. Nima qildi? Yirtib tashla. O'zingiz o'rtog'ingiz-ku? Yirtib tashla deyapman senga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Alvardon aka. Keldilar, keldilar. Sizni ham topadigan kun bor ekan-ku, ha? Alvardon aka, marhamat. Rahmat. Biz boshqa payt kiramiz. Hozir bir xizmat bilan kelgan edik. Qo'shqish. Mana shu akamiz o'g'illarini uylantirayotgan edilar. Shunga kattalik emas, bir aka-ukachilik bir xizmat qilib berasiz-da, iltimos.
Jonuka, yo'demang, uzoqdan keldik. Xizmatingizni ayamang. Rozi qilamiz. Bora olmayman. Men sira ham to'yga bormaganman. Alvardin aka, iltimos. Yo'demang. Ataylab Oqqo'rg'ondan daraklab keldik. Jonuka, yo'demang, Jonuka. Ilojim yo'q. Ertaga ishga borishim kerak. Alvardin aka, mashinamiz bor. Mashinamizda olib kelib qo'yamiz. Shunda shunday. Iltimos. Xo'pding. Xo'pding. Bora olmayman dedim-ku, bora olmayman. Xizmatingizni yaxshilab beramiz. 100 so'm beraman. Yo'q, yo'q, yo'q. Men to'yga boraman. Alimardon aka. 100 so'm emas, 200 so'm. Jon aka, iltimos. Ha, jon aka, xo'pding. To'y ham yaxshi o'tsin, iltimos. Ha, jon. Hozir. Yaxshi. Rahmat, rahmat, rahmat. Rahmat uka senga ham. Yaxshiringga qaytaring. Ha. To'y yaxshi o'tsa bo'ldi. Ha, yaxshi, yaxshi. Nechun? Men sizni hech ham ko'rmaganman. Hozir yonimda bo'lsangiz qanday yaxshi bo'lardi. Hasratlashardim. Dardimni aytardim. O'lis o'zgarib ketdi, onajon. Juda ham o'zgarib ketdi. Qiziq. Odam bir yilda shunchalik ham o'zgaradimi? Hasratimni kimga aytay? Kimga? Ota-onamga. Yaxshi ko'rib tekkansan. Endi bilganingni qil deyishmaydim. Ayting, onajon. Onajon. Qandoq qilay? Nima qilay, onajon? Nima qilay? Kim? Kim? Bor. O'lib qolganmi? Hozir. Bitta chaqirganda ochsang, o'lib qolasanmi? Nima? To'yga bordingizmi? Bordim. Nima? To'yga borish gunohmi? Borsam yarashmabdimi? Yarashmaydi. Allaqanaqangiz so'tak bolalar tuxumdan chiqmasdan to'yga yuradi. Nima? Men borsam bo'lmaydimi? Bo'lmaydi. Senga yoqmaydimi? Yoqmaydi. Yoqmasa ana eshik ochiq. Ketaver. Uying yaqin. Jon Mardonaga qaytib oling. Tikka shoshiryapman. Voy bolam, qachon qarasa shoshganing shoshgani. Menga qara, kechasim bilan uxlabasdan uk tortib chiqasan. Supa azon etmasdan ishga yugurasan. Axir sen ham bunda meni gapimga quloq solasanmi, yo'qmi bolam? Oyi, yana o'sha gapmi? Ha? Kechachi bolam, xolposhi xolaynikiga challariga boruvdim. Bir oy xotin hammalari hali azim sartarash boru, o'shani qizini maqtashyapti. Ayrib o'tdi ishlar ekan jon bola. Bo'ldi, maqtamay qo'ya qoling. To'rtta xotin ichiga kira olmaydigan bo'lib qoldim. Men ham qarib qoldim jon bola. Axir bu qishdan chiqamanmi, yo'qmi, xudoni o'zi biladi. Hamma xotinlar menga ta'na qilishyapti. Nohotki bitta yolg'izgina o'g'lingizni uylantira olmasangiz. Dadang rahmatli tirik bo'lganlarida menga bu ta'nalar yo'q edi bola. Oya, nima? Xotinlar xo'jayinmi menga? Ishlarini qilishsin. Gapiradida. Axir yoshing 30 ga qarab ketyapti jon bolam.
Seni tengile ikide üçte bolali bo'lishdi. To'xta, menga qara. Aytmoqdingmi? Tanlaganim bor deb. O'qishini bitirsin, keyin uylanaman deb. Ha, o'qishini bitirgandir, qani o'sha qiz. Ha? Qo'ying, oyi. U o'lgan. Bo'lma. To'xta. Shunchalik qasding bormi-da? Assalomu alaykum. Qo'lingni tort. Voy bo. Hali ham o'sha alammi? Kiya qo'y. Qachon o'ylanasan? Nima? Ishing bormi-da? To'yingda bir xizmat qilmoqchi edim-da. Rahmat. Sen oldin katta pul beradiganlarniki borib turchi. Nima? Xo'jayinlarga chaqmoqchimiding? Qo'rqma. Men xoinlikni yomon ko'raman. Lekin hal qanotin chiqmasdan turib baland uchishga urinma. Sho'ng'ib ketmagin tag'in. Xohlagan odamingga borib ayt. Qo'rqadigan joyim yo'q. Allaqachon estradaga ishga o'tib olganman. Nav bahor fasli Qadrlarda tirarding lola Seni ko'rdim nav bahor fasli Qadrlarda tirarding lola Gullar aro gul eding asli O'ynar eding misli shalola O'ynar eding misli shalola Sening shoh-shoh o'ynab yayrashing Shamollarga bag'ishlar bichon Sening shoh-shoh o'ynab yayrashing Shamollarga bag'ishlar bichon Oxulardek qirdan qarashing Ko'taradi qalbimda tuyon Oxulardek qirdan qarashing Ko'taradi qalbimda tuyon Dilda jo'shgan ezgi kuylar Yo'llaringda aylaydin olam Yo'llaringda aylaydin olam Dilda jo'shgan yuzgi kuylarim Yo'llaringda aylaydin olam
yuraginda aylaydi nola. Muhabbatim orzularim adirlarda ochilgan lola. Bahor kabi chiroy ochibsan, bahor kabi chiroy ochibsan. Seni ko'rdim nav bahor fasli, gullar aro gul eding asli. Seni ko'rdim nav bahor fasli, gullar aro gul eding asli. Inson bormi sizda? San'atkor odobi bormi sizda? Nima qildi? Tomoshabinlar talab qildi. Men ashula aytdim. Nima qildi nemish? Kim sizga ikkita ashula chiqa ruxsat berdi? Nima, sahna yolg'iz o'zingiznikimi? Ha. Qo'shimniki. Bugun bo'lmasa ertaga o'zimniki bo'ladi. Sen nimani ham tushunarding? Miya saynagan chol. Nega keldi? Mayna bo'lganim. Maqtanish yo qasos olganim. Ketish kerak. Kim? Mardan aka? Voy. Kelin. Kechirasiz. Alimardon qayerda? Konsertda edilar. Kechirasiz. Bezovta qilganim uchun. Shanba kuni to'yga boringlar. Tabriklayman. Rahmat. Xayr. Mana shunda. Topolmadingiz. Mana shunaqa Anvar aka. Agar ko'zingizni kattaroq ochib yurmasangiz, hamma narsangizni yo'qotib qo'yishingiz hech gap emas. Ya'ni nima hamma narsa? Umuman. Hamma narsani da. Ya'ni? Ya'ni meni ham. Daryo to'lqin, suvlar toshqin, o'tolmasman. Otim oriq. Bu bir uyqu, behuda bir tush. Qaydan kelding, fikrimni bo'lding? Nega etding meni parishon? Nega buzding munis xolimni, o'ylarimni nechun bemakon? Qaydan kelding,
fikrim ne bo'lding? Mardonaka. Xotin zotiga hayron qolsan kishi. Mushukka o'xshab, aynan ish ko'p paytda suykaladi. Nima deysan? O'rtog'ingiz keldi. Kel. Anvar. Kel. Nima xizmatlari bor ekan? To'y qilayotganmiz. Qachon keldi? Hali. Borasizmi? Qaylab ketdi. Ko'p suykalaverma. Nimaga suktirsiz? Anvar akangizni mehmon qildingizmi? Ha, qildim. Yig'lab ko'rishgandirsiz? Sog'ingansiz? Yaxshi ko'rardingiz. Bo'ldi. Bas. Hammani o'zingizga o'xshatavermang. Hech bo'lmasa tug'ilmagan norasta yuzini haqorat qilmang. Deb bolani ro'yxat qilma. Bittasi ku tug'ilmasdan oldi. Bola tushishining ta'nasi yo'q. Avval o'zingizni yig'lab oling. Bildingizmi? Bo'pti. Boraman. O'sha qo'y mijoz Anvar akangizning to'yiga. Sizni ham ko'yingiz qolmasa. Bormang. Hech kim sizga zor emasdir. Boshqa badavlatroq odamki boring. 300 so'm beradiganlarniki boring. 500 so'm beradiganlarnikidan qolmang. Shuning uchun ham boraman. Ataylab boraman. O'sha landavor Anvar akangni to'yiga. Saklar havosda uchib, guldastlar atrodan mas bo'lib yurardi. U xuddi oyga o'xshardi. Kun sayin tiniqlashib, kun sayin yorqinlashib, kun sayin zamindan uzoqlashib borardi. Ha, u baxtiyor edi. Endi teatr sahnasi ham, bazimlarning to'ri ham, tomoshabinning olqishi ham hammasi uniki bo'lib qolgandi. U buni juda yaxshi bilar, bilgan sayin quvonar edi. U faqat bir narsani bilmasdi. Oy eng baland nuqtasiga yetgandan keyin pastga sho'ng'ishga majbur bo'lishdan
bexabar edi. Yuskan sabah ushdi dalab nigam chaq zavdin kimdan uyaldi laulau Yerlar aşıqqa baxdır Yetmay bir sağlıq hər giz Yetmay bir sağlıq hər giz Kimin çasağın din Ataylar şunday qilyap Garderobchi allaqachon ketib qolgan. Bu ataylab kechikkan. Olib beraymi? Malol kimmasa? Qani? Qo'lingizni uzatib yuboringchi. Rahmat. Bu kech qolib ketibsiz. Sizning konsertingiz qachon erta tugagan? Konsertimga har safar tushadigan odamday gapirasiz-a? Otingiz nima? Klara. Qayoqdan bilasiz? Balki har safar tusharman. Guldastalarimni olasiz-u. O'zimni tanimaysiz? Ey. O'sha sizmi? Bilmadim. Belki boshqalar ham ko'pdir. Klara xon. Kuzatib qo'ysam aylim. Bilmadim. Sizga o'zi bir narsa deb bo'ladimmi? Qaya tomonga yuramiz? Chilonzor. Yo'limiz bir ekan-ku. Bilaman. Juda ham Bilagan ekansiz-ku. Sizni bilmagan odam bormi? Faqat siz bilmaysiz. O'zini ham, dardini ham. Men hozir mashinani olib chiqay. Oqshab kun botmasdan uxlaysan-a? Voy, keldingizmi? Nega kun botmasdan bo'lar ekan, Mardon aka? Soatni qarang. Birdan o'shdi-ku. Mardon aka. Mazam yo'q. Oyog'i ham tovuqnikiga o'xshaydi. Muncha ingichka. Klaranikini oldida gugurt cho'piga o'xshaydi. Uylanayotganimda ko'zim qayoqda edi. To'ydami deysiz?
qaysi to'yini aytyapti? Ha. Bugun Anvarning to'yi edi-ku. Nima? O'tqizib qo'yibdimi menga? Ha. To'yda edim. Qutuldimmi? Nega butunlay sog'ayib ketmasdan ishga chiqdingiz? Ha? Qurot yo'llamasini ham qaytarib beribsiz. Bronxit bilan qazilash bo'lmaydi uka. Ansamblimiz Yaponiyaga gastrolga borishini eshitib, kurortdan keldim. Bilasizmi? Bizlar Yaponiyaga Mutal Qodirovni yozib qo'ygandik. Mutal Qodirov. Ajoyib yangilik. Kutilmagan yangilik. Ha. Siz Baltiq bo'ylariga bordingiz. Undan tashqari hamma respublikalarda bo'ldingiz. Yoshlarga ham yo'l berishimiz kerak. Ha, aytmoqchi, mana 3 kundan keyin Tojikistonga guruhga jo'naydi. O'zingiz bosh bo'lasiz. Rahmat. Men boramanmi, yo'qmi? Hali o'ylab ko'ramiz. Men sizga yosh bola emasman. Men Alimardon To'rayevman. Alimardon To'rayev. O Muqat. Muqat. Nima bola? O'lib qolganmi bu? Mardon aka. Meni 7-chiga olib ketishdi. Thank you.
yarım dilde keder ki yetmaktemem. Yaşı kalıydı barım dilde keder ki yetmaktemem. Öyle ne yapman? Ha? Ya koysan hiç hazırını. Hazırlı yok. Vay şeytan ey. Nege menge şüphe etkeç aytmadın? Aytışım şart mıydı? Kaçan kimge? Mukaddamge. Ha? Kanaka mukaddam? Kaysı mukaddam? Sevgili amyan. Fakat bitti mukaddamı tanıyımız. Uzar. Şuna kanarsa bilen hazırlaşadım o adam. Yırtıp taşladı yapma senge. Keteye. Uy yakın. Mana iki yıldır ki o karsaklar havasta uçup güldastlar atradan mas bulu yurardı. O huddi ayga okşardı. Kün sayın tınıklaşıp, kün sayın yorkullaşıp, kün sayın zamından uzaklaşıp borardı. O bahtiyar edi. Endi teatr sahnası ham, bazımlarının toru ham, tamoshabinnin olqishi ham, hammasi uniki bo'lib qolgandi. U buni juda yaxshi bilar, bilgan sayin quvonar edi. U faqat bir narsani bilmasdi. Oy eng baland nuqtasiga yetgandan keyin pastga sho'ng'ishga majbur bo'lishdan bexabar edi. Seni ko'rdim navbahor fasli. Qadrlarda tirarding lola. Seni ko'rdim navbahor fasli. Qadrlarda tirarding lola. Asli oynar edin misli şalala. Güller ara gül yedin asli oynar edin misli şalala. Oynap yaylaşin çamanlar gibi bağışlar biçal. Senin şuh şuh oynap yaylaşin çamanlar gibi bağışlar biçal. Ahular dik kırdan karaşin taradi qalbimda tuyo. Oqlardek qirdan qarashing taradi qalbimda tuyo. Can yüzgü kilerim yollarında aylaydın ağlar. Yollarında aylaydın ağlar. Dıdı coşkan yüzgü kilerim
yollarında aylaydın alın. Muhabbetim arzularım adırlarda açılgan lale. Bahar kabi çırayı açıpsan, bahar kabi çırayı açıpsan, seni kurdum nav bahar pasli, güller ara gül idin asli. Seni kurdum nav bahar pasli, güller ara gül idin asli. Olup kalgen mi bu? Mardana ki beni yettinciye olup geçişti. Yettinciye. Yettinci doğru kanaya alıp geçişken. Yettinçi, hayır dedi ha? Çılanzar'da. Merhamet. Rahmet. Bugün sizge cevap da yedim. Rahmet sizge opacan. Kılgın yaşlıgız hiç hem unutmayayım ben. Polvon, polvon bo'ladi. Axir kimsan Alimardon To'rayevning o'g'lida. Kiyimlaringizni hozir olib kelishadi. Ha, aytmoqchi, bilasizmi? Agar o'rtog'ingiz kelsalar, bizlarga albatta ko'rsatasiz. Xo'p, opajon. Xo'p. Rahmat sizga. Dadang gastrolga bormasa, birov urusharmidi? Uyda hech kim bo'lmasa, bu yerda pahlavonday o'g'il ko'rgan bo'lsa, atiga bir marta kelib tabriklab otini Shavkat qo'yaman. Shavkat, shavkatli kunlarimdan xotira bo'lsin deb ketganlardan beri daraylari yo'q. Neşe kereken? Uciyarım! Oho, zor ku! Hay, hay bolam! Risaletke anar kırdı yubar geldim. Aldım eken, söyleyin örgülüp geten sizden. Yara kıstık sen, bormayım ben de geldiniz. Neye geldiniz? Senin mi işin var? Kuda o geç kürdün. Bana, asal alıp geldim. Erdeki çıkarken ben. Hay, Volga alıp gelmesen git şu yerde kal hemen. Yana 4 yilmi, 5 yilmi o'tib, sen ham xovani bolalarga o'xshab, chop qillab o'ynab yuradigan bo'lasan. Keyin jajchigina papka ko'tarib, maktabga borasan. Undan keyin... Endi dadang ham insofga kirib qolar. Ota bo'ldi axir. Avvalgi o'dag'aylashlarni tashlasa ajabmas. Unga ham qiyin. Ishi og'ir. Ko'pchilikni ko'nini olish oson. Voy! Voy, ana dedi. Mardon aka! Mardon aka! Muqat! Kali
Menga haqiqiy tomoshabin kerak. San'atni tushunadigan tomoshabin kerak, Zufar aka. Ha, baland qarsakchalar degan, ha, ko'krak urib polni tepadigan, guldastalar tutadigan tomoshabinmi? Ha? Balki shunaqadir. Qarsak chalgan bilan odamni qo'li qavarmaydi-ku. Qarsak nima? Quruq bir havo. Agar bilsangiz, mana shunaqangi baland qarsak chaladiganlar sizni eng avval unutadi. Haqiqiy tomoshabinga haqiqiy san'at yoqadi-ku. Mutal Qodirovni san'atimi? Sizni san'atingiz ham ajoyib san'at edi-ku. Afsuski, siz uni tarbiyalay olmadingiz. Aynib ketdingiz. Ochig'ini aytsam, iste'dodingizni pullaydigan bo'lib qoldingiz. Yengil-yelpi maqtovlar ovozingizni bo'g'ib qo'ydi. Bo'lmasa nima qilib? Meni teatringizda ushlab turibsiz. Qiliqlaringiz uchun allaqachon teatrdan haydash kerak edi. Men sizga achinganimdan gapiryapman. Rahbar sifatida emas, do'st sifatida. Rahmat. Men sizni ham boshqa birovni ham shafqatiga zor emasman. Chuvarani xom sanabsan, chol. Nima? Meni sahnadan soqqaday dumalab tushib ketadiganlardan deb o'ylaysanmi? Yo'q, yanglishasan. Hali shunday qo'shiqlar aytayki, shunday qo'shiqlar aytayki, teatringni shifti ko'chib ketsin. Shunday aytayki, o'zing ham, erka toying Mutal ham yoqib ushlab qollaring. Boshi kesilgan tovuqday tipirchilar nima qilaman? Yangi qo'shiq emas. Avval borini hazm qilib turishsin. Muqad, Shavkatingni qara. Oyog'ini velosiped qilyapti. Apchi! Unaqa qilmang dadajon, siz qo'rqmaydi. Qo'rqmaydi. Shavkatjon, kulaman degin. Dadajonimni yaxshi ko'raman degin. Ota osh bola, papa osh bola. Lobar, voy o'rtojon. Voy o'rtojon. Voy o'rtojon, qaysi shomon uchirdi? Juda ham sog'inib ketdim o'rtojon. Voy bormisan? Qalasam qat. Yaxshi, qani, yur uyga, yur kirga. Yo'q, yo'q, uyga kirmayman. Nega? Ering uyda bo'lsa, yo'q, uyga kirmayman. Bilasanmi, qat? To'yga borasanmi? Voy! Rostanmi? O'sha, Jahongirga? Voy, o'rtajon. Xudoyga shukr. Niyatingga yetibsan, o'rtajon. Tabriklayman, niyatingga yetibsan. Faqat oyim yig'layaptilar. Kelib-kelib toqqa tushsam kelin bo'lib deyapti. Voy opaxim, tushmay ko'ray. Atobusi nima qildi? Bor yo'q 2 soatlik yo'lda. Albatta boraman o'rtajon. Albatta. Adajoni hali ham kelmabdilar ishda. Hali kelsalar, aytasan. Bizlar Lobar opamni to'ylariga bordik. O'sha yerda o'tib qolmoqchi edik. Qolmadik. Sizni juda ham sog'inib ketdik adajon desam, o'rtajon. Voy nani. Yuraqa tezroq. Yuraqa. Shu paytgacha adasi kelmabdilar, yashab ketdimmi? Hamma ichkariga kirib, hozir uxlang. Voy. Odam yuragini yoriboradingiz-a? Hech bo'lmasa yotib qo'ymaysiz, Mardon aka? Voy tovba.
vijdonsiz. Iflos. Yo'qol. Bunchalik. Bunchalik yuz tuban ketmasa. Vijdonsizlik qilmasa. Meni baxtsiz qildi. Baxtsiz qildi. Shuncha yillardan beri bir so'zini ikki qilmay hukmiga bo'ysunib kelsam. U bo'lsa. Sen yetkina bo'lmasa astiroz emasman. Olamni ko'z yoshlari qo'rqmasa astiroz emasman. Bunga ham boqqan balo bordir hali. Qo'ying voy qarg'amang. Nima foydasi bor? Tog'im qarg'amang deydi-ya. Hali dadang qishloqdan kelsin, ko'rasan tomoshani. Kel, shopchi. Kel. Kel jonim. Qo'sh ko'ziya. Ko'charligim. Endi nima qilamiz bolagina? Nima qilamiz? Mana. Men keldim, Muqad. Nimaga keldingiz? Nima kerak sizga? Bo'lenda, Muqad. Bo'lendi emish. Kim bilsin, yana kimlarga aytmaydi ekan bu so'zlarini? Kimlarning sochini silamadi ekan u qo'llari bilan? Keting. Esing yo'q. O'rtada bola bor. Keting deyapman sizga. Nega ering bilan urishding? Suv bir loqimasdan tinmaydi, bolam. Dadasi, ertaga o'zingiz oborib qo'ysangiz, binoyida bo'lib ketadi. Yo'q, oyi. Men qaytib bormayman. Ovora bo'lmanglar. Ering bilan gaplashdim. Hamma qilmishlardan pushaymon. Yalinib borsam, o'zi kelmadi, deyapti. Urmaydigan, so'kmaydigan er bormi? Bitta bolangni tirik yetim qilmoqchimisan, bola? Bizda avlodimizda erdan chiqadigan odat yo'q. Halitdan butun mahallada gap tarqab ketibdi. O'zing bilasan, 40 yil o'qituvchilik qildim. Mahallani damkomiman. Yurt ustidan yurgan odamman. Esingni yig'. Qasarlik qilma. Yopuqliq qozon yopuqlicha qolsin. O'zing ko'ngil berib tekkansan. Seni birov majbur qilmagan bo'lam. Ko'ngil qo'yib. Ko'ngil qo'yibmi? Majbur bo'libmi? O'zim aybdorman. Hammasiga o'zim aybdorman. Hammasiga. Ertaga ering kelib olib ketadi. Keladi. Nega olib ketadi? Ertaga kelib seni olib ketadi.
Men bormayman. Borasan, bormasang oborib qo'yaman. Bormayman. Borasan dedim, borasan. Bormayman, bormayman, bekorga ovora bo'lasiz. Borasan dedim, borasan. Qachqa, bormayman, bormayman. Borasan, bormayman. Ay, yo'qol ko'zimdan. Ko'rmamak. Seizam. Ketaman. Hay bola. Hay bola. Esingni yo'q bola, esingni yo'q. Ey! Ketsin! Ketsin! Gel yurt altı şarmanda kıyımdan kora! Yok olsun! Yok olan yesin mi? Lobar. Menga qara. Jinni bo'lib qoldingmi? Bu nima qilganing? Azrat xolani o'ldirmoqchimisan? Jinni bo'lib qoldingmi? Endimi? Ber bu yoq. Qo'yaver, Lobar. O'zim. Men allaqachon. Allaqachon jinni bo'lganman, Lobar. Allaqachon. Esingdami, o'rtoqjon? Xo'p, ana u tosh ustida bir vaqtlar eri urushda o'lgan xotin pista sotib o'tirardi. Biz sen bilan o'sha xotindan pista olib chiqardik. Anvar bilan tanishganimizdan keyin u har gal meni shu tosh yonigacha kuzatib keladigan bo'ldi. Ko'ryapsanmi? Anavi xazonlarni shamol pirpiratib ermak qilyapti. O'ylab qarasam, men ham Anvarning muhabbatini ermak qilgan ekanman. U meni qandoq yaxshi ko'rardi. Qandoq boshiga ko'tarardi, Lobar. Dunyo shunaqa ekan o'zi, o'rtoqjon. Kishi o'zini ardoqlaganlarga ozor berar ekan u. Ozor berganlarni ardoqlar ekan. Endi kech bo'ldi. Bu yo'lda odam bir marta adashishi mumkin, Lobar. Menga qara. Bu gaplaringni qo'y, o'rtoqjon. O'rtoqjon. Qani yur keta qolaylik. Yur ket. Yo'q, o'rtoqjon. Uyga ham. Bunisiga ham oyoq bosmayman. Menga qara, Lobar. Oyna tog'da menga ish bormi? Nima? Rostdan ketmoqchimisan? Bo'ldi. Men Toshkentni ortiq tura olmayman. Butunlay ketaman. Menga qara. Ish topiladi-yu. Lekin afsuslanmaysanmi? Sharmandalik. Seni sahnadan haydashdimi? Kechagina mamma qaldiroqday gumburlab odamlarni yuragini larzaga solgan, chaqmoqday chaqnab kishilarni ko'zini qamashtirgan Alimardon To'rayevning umri shunchalik qisqa bo'ldimi? Kechagina qarsay chalib olqishlagan tomoshabinlar bugun seni qarsay chalib haydashdimi? Bular san'atni qadrini bilarmidi? Bu
boshimizga og'ir tashvish tushsa, uning oqibatini ko'ramiz-u, sababini surishtirib o'tirmaymiz. Qismatdan nolib qo'ya qolamiz. Ko'pdan buyon xuddi shu qismat izimizdan quvib yurganini, uni o'zimiz ergashtirib yurganimizni bo'ynimizga olishdan qo'rqamiz. Shuncha yillardan buyon o'ziga o'zi qanday qismat yaratganini bugun u birinchi marta tushundi. Tushundi-yu, yolg'izlikning dahshatli azobi yuragini o'rtab yubordi. Kim bilan darlashay? Qayerdasan o'g'lim? Qayerdasan Shavkatim? Aqalli sen yonimda bo'lsang-chi hozir. Kiravering, eshik ochiq. Kiravering. Voy. Nega keldingiz? Sizga nima kerak? Men. O'g'lim qani. Nega keldingiz? Muqat. Muqat yo'q. Nima ishingiz bor edi unda? O'g'lim qani. O'g'lingiz? Yo'q. Muqat ham yo'q. Shavkat qani. Shavkat olib ketaman. Shavkat yo'q, onasi olib ketgan. Haqingiz yo'q. Men otasiman. Bola tug'dirganlarning hammasi ham ota bo'la bermaydi. O'zingizdan o'zingiz uzoqlashib ketdingiz. Buni qarang. Kelganlaringiz qanday yarashib turibdi. Oling, o'rgulik, oling. Oling, qantdan oling, nondan oling. Oling. Begonalarga o'xshab o'tirmang, oling bolam, oling. Bir vaqtlar Anvar ikkalalaring qando ino o'rtog'idilaringa. Yaratgandan o'rgulik. Bandasini doim bir tomondan qisib qo'yar ekan. Televizorga chiqqaningizda ikkala ko'zimga chiq-chiq yosh keladi. O'rtoq qinam. Onaginiz rahmatli santalat bu kunlarni ko'rsa, suyinganidan yurakkiniz qoq yorilardi. Oling bolam, oling. Anvar kelib qoladimi? Ha? Keladi bolam. Xadimay kelib qoladi. Kelinimni oy kuni yaqin jon bolam. Ha? Bolam bechora xavotir oladi shikili. Ishdan chiqadi-yu uyga yuguradi. Ha, o'zi ham bu uydan bola yig'isini ovozi eshitilmaganiga salkam 30 yil bo'lyapti jon bolam. O'sha Anvar ikkalalaring gurpalashib yurganlaringdan biri bu hovlidan bola tovush chiqqani yo'qda. Kelinim doktorxonaga ketgan. Esalomon qutulsin. Boya qish juda ham yaxshi chiqdiki, asta qo'ya qoling. Ha, umriginiz uzoq bo'lsin. Bola, oling, siz dastog'onga qarab o'tiring. Men hozir aynaning. Oling, oling jon bolam. Ye o'tiring, oling. Tortinmang, o'rgulik tortinmang, oling. Ketaymi? Salom alaykum. Nuchuk, qaysi shamol uchirdi? Bilaman. Odamgarchilik qilyapsan. Bo'lmasa allaqachon haydab yuborarding. Hozir keldim. Ketmoqchi bo'lib turdim.
muqaddamda nima qasding bor edi? Nega unday qilding? Xursandmisan? Haliyam odam bo'lmabsan. Jonga tegma. Yurim qadamlarga boramiz. Yo oyim borib kesilam. Kerak yo. Kerak bo'lsa o'zi kelsin. Yur, kech bo'lib ketyapti. Yur, qani yur, yur. Voy, voy, voy. Hay, qayerga ketyapsizlar bolam? Ha, oshni sizga aytib turibman-ku, bolam. Hay. Biz hozir qaytib kelamiz. Voy, qaytinglar. Rozi bo'lmabdi. Yo debdi. Xo'sh. Nima gap? Nima gap emish? Muqaddam ketibdi. Qishloqqa butunlay ketibdi. Yerga tegibdi. 2 yilda bir marta xabar olmaganingdan keyin nima qilsin? Seni umrbod kutsinmi? Seni shunchalik pastligingni bilganimda bu yerga kelmagan bo'lardim. Hayf senga otalik. Shunaqa degan. Shunaqami? Yerga tegdimi? Yaramas! Iblis! Yaramas! 2 yil o'tdi. U qancha may ichganining, qancha ayollar bilan ulpachilik qilganining hisobiga yetmadi. Endi u televizorda ko'rinmas, konsertlarda onda-sonda ko'rinib qolar. Odamlar olqishlamayotganini ko'rib g'azablanar. Lekin odamlar ham endi zor emas tunga. Ajab. Qayoqqa shoshiladi bu odamlar? Munchalar zir yugurmasa bular qayoqqa talpinadi? Baribir borar manzili bitta-ku. Assalomu alaykum Alimardon aka. Namanganga borgandim. Hozirgina poyezddan tushdim. Qarasam o'tirgan ekansiz. Shu joy bo'shmi? Dunyoda bo'sh narsadan ko'pi bormi? Bo'sh joy. Bo'sh vaqt. Bo'sh yurak. Hayot shunaqa o'zi. Hamma bir-birovini joyini egallashga harakat qiladi. Men saxiy odamman. Marhamat. O'tiring. Rahmat. Birovni kutyapsizmi? Sizni kutib o'tirgan edim. Bir nasihat qilib qo'ymaysizmi? Teatrdan gapiring. Stanislavskiydan leksiya o'qing. Axir siz Leningradda o'qib kelgansiz.
Birovni kutyapsizmi emish? Odamlarni tomosha qilyapman. Ular sizni har kuni chaqiradi. Siz ham ularni tomosha qiling. Odamlarni yaxshi ko'rasiz-ku? Yaxshi ko'rasizmi axir? Ha, yaxshi ko'raman. Ha, barakalla. Shularning orasida bugun sizga guldasta tutib, ertaga sizni unutib yuboradigan beburdlar borligini bilasizmi? Ana. Ana u xushmo'ylov yigitni ko'ryapsizmi? Olma olib ketayotgan bo'lsa kerak. U bultirgi olmani 5 bahosiga pullab, o'ziga o'xshagan odamlarni aldab pul ishlab keladi. Qaytib kelib mashina oladi. O'tirishlarni to'rida gap sotadi. Yo gapim yolg'on. Yo'mi shunaqangi odamlar? Bor. Bilaman Alimardon aka, shunaqa odamlar bor. Lekin shular orasida necha ming yillardan beri cho'l iroqni munojotni chalib kelayotgan, Navoiy g'azallariga kuy bastalab kelayotgan odamlar ham bor-ku. Axir o'zingiz ham xalq qo'shiqlarini yaxshi ko'rasiz-ku. Aytgansiz-ku. Tilim biroq-ku. Qishlog'imiz tepasida Qodirobod degan bog' bor. Kecha o'sha bog'ga borgandim. Bir vaqtlar otam adirdan 100 gektar yer ochib bog' qilgan ekanlar. Otam o'lganlardan keyin ana shu bog'ni otamning nomiga qo'yishgan. Kunlardan bir kuni o'z sheriklari bilan qirg'oqqa razvedkaga chiqishibdi. Lekin nemislar otam bilan o'sha odamni ushlab olibdi. Keyin olib kelib otamni oyog'ini osmondan qilib qayiqni orqasiga bog'labdi. Otam tipirchilab oxiri tinchib qolganlardan keyin dengizga uloqtirib yuborishibdi. Ana shu paytda otam siz aytgan iflos odamlarni emas, haqiqiy insonlarni o'ylagan bo'lsalar kerak. Otamni onamga yozgan bitta xatlari bor. Ana shu xatni doimo asrab yuraman. Dunyoda odamlarga yaxshilik qilishdan ham kattaroq baxt yo'q deb yozgan ekanlar. Keyin onam turmushga chiqmadilar. Onam bo'lganda ekan men uchun yashash kerakda deb o'ylardim. Mana o'zim ham uylandim. Bolali bo'ldim. Onamning qadrini endi tushuna boshladim. Men uchun hamma narsadan voz kechish onamga oson bo'lmaganini endi tushunyapman. Nahotki shu bola bilgan narsani men bilmasam. Nahotki shu bola o'ylagan narsani men o'ylamasam. Mening otam ham urushda o'lgandi-ku. Mening onam ham Alimardon odam bo'lsin deb yarim ko'ngil bilan voyaga yetkazgan edi-ku. Menimcha bunday onalar ko'p bo'lsa kerak. Bilmadim, lekin men shunday deb o'ylayman. Men odamlarni yaxshi ko'raman. Faqat otamning vasiyati tufayligina emas, o'zim yaxshi ko'raman. Axir inson bolasi dunyoga kelganda pokiza bo'ladi-ku.
Onun umrbod pokisa bo'lib qolishi sizga, menga, qolaversa boshqa odamlarga bog'liq emasmi? Mardon aka, men sizni ashulalaringizni aytib san'atkor bo'lganman. Sizga nasihat go'ylik qilishga haqqim yo'q. O'zingiz bilasiz. Odam dunyoga kelganidan keyin biron bir maqsad bilan yashash kerak-ku. Bilaman. Tomoshabinlarni qarsaga bu o'tkincha. Men bunga ishqvoz emasman. Yana 50 yildan keyin birov meni esga oladimi? Yo'qmi? Meni bu qiziqtirmaydi. Lekin men yuragimda borini hammasini, xursandchiligimni ham, alamlarimni ham odamlarga to'kib solgim keladi. Meni ashula aytishimdan maqsadim shu. Nahotki shu bola kechagina meni qo'shiqlarni o'rganib sahnaga chiqqan mana shu go'dak bilgan narsani men bilmasam. Nahotki shuncha mehnatlarim bemaqsad ketgan bo'lsa. Nahotki dunyoga kelib biron yaxshi niyat bilan yashamagan bo'lsam. Nachuanchu, nachuanchu, na kungildan ochma gap, barchasidan ushbu kun yo'qdir samar ketmoqdaman. Nima bo'lyapti o'zi? Nimalar bo'lyapti axir? Nahotki ham farzandimdan, ham muqaddamdan, ham iste'dodimdan judo bo'lgan bo'lsam. Kelganida dedilarki, bu yigit qonun zarar. Ketmagimdan oxir ayt, bormu zarar ketmoqdaman. Ketmoqdaman. Chindan ham ketmoqdaman. Kimsiz? Buning ahamiyati yo'q. Hech. Rahmat. Na.
hozirga shulani ayt. Qaysini? Hozirga aytganingni. Hozir aytdimmi? Yana ayt. 100 marta ayt. 1000 marta ayt. Xo'p. Yaxshi qol yeydir barim dilda kadar ketmoqtaman Yaxshi qol yeydir barim dilda kadar ketmoqtaman Ish arav endi xolim Sir zabar ketmoqtaman Na shaumchi na qulaumchi Na kunilda amachmagap Na shaumchi na qulaumchi Na kunilda amachmagap Barchasi damish bukun yo'qdir samar ketmoqtaman Barchasi damish bukun yo'qdir samar ketmoqtaman Mehmon bo'ling dedimmi? Uzr domla. Men sizni qidirib kelganim. Teatrga borsam, Toshkent restoranidan topasiz deysiz. Toppa to'g'ri shu yerga kelaverdim domla. Nima ishingiz bor edi? Men sizni to'yga aytib kelgan edim domla. To'yingiz mensiz ham o'tayveradi. To'yingizga ham Gülizgen burada. Damla. Ben sizge damla yemez mi? Huzur, huzur damla, huzur. Hiç koyasız mı, yok mu? Koyga bar mı hemen? Hiç koyasızlar mı, yok mu? Huzur damla, huzur.
Yakşamba günü reisimiz tolgun etkenim. Ataylar yukarıda, oyna tağırdan geldim zorunda. Oyna tağırdan doldu. Morganım olsa. Rahmet baba, rahmet, rahmet, selamet bulayım. Kul kesek bitireyim de onunla. Kul. Yüzü başını yoranma. Oyna tağda uzun bir işim var. Rahmet baba, rahmet, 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 selamet bulayım. Top, hayır damla, görüşkünce, kütemize damla. Top, selamet bulayım, hayır, rahmet damla, rahmet, selamet bulayım. Top. Çekiller vakti lekin aldım mı sürmedi. Gidelim. Ştabdı ya. Menge kalem. Toyunu cidden yakışı otkazdınız. Kızmak hakkınızı hem olmadınız. Yendi bu keçe kalın. Yok gidelim. Tağının yolu yaman. Bunun üstüge boran götürdü. Bu yerini şokunu deseniz. Şodvoyunki de kolasız. Shodvoy! O Shodvoy! Qani bu yoqqa? Xo'sh, xizmatingiz bu? Shodvoy, gap bunday. Xo'sh, mehmon bugun senikida qoladi. Xo'p bo'ladi, rais bu. Ertaga ertalab bir gurunglashamiz. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Shunday bo'lsin. Xo'p, mayli. Xo'p bo'ladi. Qani mehmon? Boranın kuturuşunu karan gel mihman. Kabir uyu yakın mı? Haysalik. Ormancı agronom mu yapsın? Alışan. Ha yakın, ne kadar? Yeşilten tanışmıyordu. Şunu gide kalan mı? Yok ya mihman. Bugün bizi gide kalasız. Yok. Kabrini keşişemem. Mayla, ne çare? Mihmanına etkenini kımasak bu meydan. Toktayın. O ana şu kuk eşik. Karay, ana kabrini uzayam çıkıp durdu. Hızırı yoklasanız bularken. Toktayın, toktayın, toktayın. Assalamu aleyküm. Aleyküm selam. Salamat kızı. Rahmet. Kızı kızı. Ahvallar yakışın. Rahmet. Sizge mihman boşlap geldim. Toşkendin lan. Ha, boş çıktı ki. Kabir degani şu mu? Hali şu. Mana şu meni oğlumga ota bo'lib yuribdimi? Bu to'yga bormadingiz? Dovonga chiqqandim, hozir. Juda yaxshi, juda yaxshi. Qani mehmon, keling. Qani marhamat, keling mehmon. Keling, keling. Han. Keling, marhamat qiling. Salom. Endi menga ruxsat bering. Xo'p, salomat bo'linglar. Yaxshi dam olinglar. Xayr, ko'rishguncha. Men erta bilan albatta kelaman, xo'pmi? Xayr, salomat bo'linglar. Yaxshi dam olinglar. Qani, marhamat ichkariga. Ular mashinada tajonib qolib o'tiribsan. Qani, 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 kechib ol. Qani, tuyashlarni chidan qilich. Qara, qara, qara. Barakalla. Voy, voy, voy. Mana ham to'q qo'y. Ha, rahmat. Qani endi amakajonga bitta salom berchi. Yoshlar salom bergin. O'g'lim, sakin bo'ldi. Ha? Amak sabr bo'lmay supras yovvoy iroda. Lekin adasini juda yaxshi ko'radi. Oyisi, bu yerga qarang, mehmon keldi. Barakalla. Men chiqib o'tlarga qaray. Gulzora payqon qilib tashlamasin tag'in. Hop.
Shavkatjon. O'g'lim. Bir barimga bo'lsang. Shavkat. Jazo. O'g'il o'z otasidan tonib o'tirsa. Xo'sh, tonsa nima bo'pti? Bir vaqtlar sen undan tonmaganmiding? Shunaqa. Dunyoda hech narsa javobsiz qolmaydi. Kiming qoldi endi? Men qoldi axir. Sahnami? Shon shuhratmi? Nima qoldi o'zi? Nima? Oxirgi umiding. Eng oxirgi tanho suyanchig'ing ham yuz o'girdi-ku sendan. Tag'in nima kerak senga? Nima kerak? O'g'lim. Asli kechqurun Qonqus yoqasida Alimardonning eng baxtiyor, eng pokiza damlari, bolalik yillari o'tgan o'sha anhor yoqasida jimgina mudrab yotgan go'ristonda yana bir qabr mungli to'ppaydi. Hassakashlar qabristondan chiqib ketayotganida yangi mozorning yomg'irdan ivigan mayin tuprog'i ularning ortidan unsizgina jo'dirab qoldi. Anvar Alimardonning qabri ustidan uzoq turdi. Unsiz yig'ladi. Yana bir necha kundan keyin yayrab yashnab bahor keldi. Sahiy ko'klam ko'p qatori Alimardonning qabrini ham chechaklarga purkadi. Maislar orasidan ochilgan bittagina qizg'aldoq tong shudringiga qadah tutdi. Ertindim to'kilib ketishi o'zidan na bir muattar bo'y, na meva qolishdan bexabar, yal-yal